Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Suv omborlarining sedimentatsiya balansi fanidan keyingi ma'ruzamiz suv omborlari tubidagi cho'kmalar hajmini aniqlash deb nomlanadi. Ushbu ma'ruza rejasi quyidagi punktlardan iborat. Kirish suv omborida cho'kkan loyqa oqsillari hajmini aniqlash, suv omborida cho'kkan loyqa oqsillari hajmi va uning dinamikasi, suv omborini loyqa oqsillari bilan to'lib borish jadalligini baholash. Tadqiqotchilar tomonidan olingan natijalarga ko'ra, suv omborlarining loyqa cho'kindilarga to'lib borishiga yuzi oqim bilan birga oqiziqlarning oqib kelishini, to'lqin va oqimlar ta'sirida qirg'oqlarning yuvilishi, ba'zan qulashi hamda ko'chkilar sabab bo'ladi. Hozirgi kunda bu muammolarni hal etish, suv omborlaridagi loyqa cho'kindilar miqdorini aniqlash va ularni kamaytirishning samarali chora-tadbirlarini ishlab chiqarish masalalari dolzarb bo'lib xizmat qilmoqda. Shu bilan birga suv omborlariga, ayniqsa tekislik suv omborida shamol ta'sirida, ya'ni shamol ta'sirida deyiladi, keltiriladigan oqiziqlar hajmi ham bor. Demak, ushbu mavzuni yoritishda biz chorbog' suv ombori misolida yoritamiz. Ana bu yerda chorbog' suv omboriga keltirib quyiladigan daryolar, daryo va soylar keltirilgan. Demak, Piskon, Chotqol daryolari, ushbu daryolar asosiy oqiziqlar qismini, katta qismini ushbu ikkita daryodan kelib tushadi. Chorbog' suv omborining shakl va o'lcham ko'rsatkichlari haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Me'yoriy dimlanish sathi, demak, 890. Shundan to'liq hajmi 1991, foydali hajmi 1690.6 metr kubni tashkil etadi. Suv yuzasi maydoni esa 40.3 km kvadratga teng. Ma'lum o'rganilayotgan yillar davomida suv omborida loyqa oqsillari cho'kishidan hosil bo'lgan cho'kmalar hajmini ikki bosqichda aniqlash mumkin. Birinchi bosqich suv omborida loyqa oqsillari cho'kishidan hosil bo'lgan cho'kma miqdorini og'irlik o'lchov birligida aniqlash quyidagi ifodadan foydalanadi. Mana bu yerda, demak, chorbog' suv ombori misolida keltirilgan, olingan natijalardan ko'rinib turibdiki, 56.9 tonnani tashkil etadi. Bu yerda daryolar, soylar hisobga olinmaydigan hamda qirg'oq bo'yidan quyiladigan cho'kmalar miqdorini jam yig'indisi sifatida aniqlanadi. Ikkinchi bosqichda suv omborida loyqa oqiziqlar cho'kishidan hosil bo'lgan cho'kma hajmini aniqlash. Demak, bu yuqoridagi hosil bo'lgan cho'kma miqdori og'irlik o'lchov birligidan tuproqni solishtirma og'irligini 1.49 tonna taqsim metr kubga bo'lgan nisbatda olinadi. Demak, ushbu suv ombori bo'yicha 38.2-36 metr kubni tashkil qilgan. Ushbu rasmda chorbog' suv ombori cho'kkan yillik loyqa oqsillari hajmining, demak, dinamikasi keltirilgan. Bu yerda ko'rinib turibdi, yillar aro, demak, ular unchalik trend chizig'idan ham ko'rish mumkin, unchalik katta qiymatda o'zgarishsiz qolgan. Umuman olganda suv omborida cho'kkan loyqa oqsillari miqdorini o'rganilayotgan davr mobaynida jami 302 million metr kubga teng deb qilsak, u suv omborini loyihada ko'rsatilgan foydali hajmi 17.8% tashkil etadi. Agar suv omborining o'lik hajmini oxirgi yilgi ma'lumotlar bo'yicha 316 million metr kubga tengligini inobatga olsak, uning 95-96% o'rganilayotgan davr mobaynida oqiziqlar bilan to'lganligini isbotlash mumkin. Mana bu yerda, demak, o'sha olingan ma'lumotlar keltirilgan 78-yildan to 2014-yilgacha bo'lgan ma'lumotlar. Bu yerda, demak, daryolar, soylar hisobga olinmaydigan soylar hamda qirg'oq bo'yidan qo'shilgan umumiy miqdorlar keltirib o'tilgan. Mana bu yerda chorbog' suv omborida o'rganilayotgan yillar davomida cho'kkan loyqa oqiziqlar hajmining, demak, o'sib borishini ko'rishimiz mumkin. Yuqorida chizilgan chizmada suv omborida cho'kkan yillik loyqa oqiziqlar hajmining hajmi dinamikasining me'yor chizig'i suv omborining loyqa oqiziqlar bilan to'lib borish jadalligini ifodalaydi. U bo'lsa, demak, quyidagi ifoda yordamida aniqlanadi. W cho'kmani aniqlaganmiz, 37 yil davomida o'rganilgan. Demak, o'rtacha yiliga 8.15-16 metr kubni tashkil etadi. Ifodani, demak, tahlili qiladigan bo'lsak, chorbog' suv omborida har yili o'rtacha 8.15 million metr kub loyqa oqiziqlar cho'kishi haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Agar suv omborining loyihadagi suv sig'imi 2006 million metr kubga tengligini hisobga olsak, oxirgi ifoda orqali hisoblangan jadallikda suv ombori 246 yil ortiq muddatga loyqa oqiziqlar bilan to'ladi. Demak, biz o'ylaymizki, ushbu suv ombori o'zini, demak, qurilishda samaraliligi bilan ajralib turadi. Demak, o'zini oqlaydi degan xulosaga kelsak bo'ladi. Suv omboriga quyiladigan loyqa oqiziqlarining o'rtacha ko'p yillik miqdori quyidagi ifoda yordamida hisoblandi. Demak, ifodadagi elementlar buni bu yerda hammasi keltirib o'tilgan. Demak, ushbu qiymat 0.0
0,26 metr küp taksın sekundge teng bo'lgan. Ma'lum ki Chorvoq suv ombori Chirchiq daryosining asosiy tashkil etuvchilar Chotqol va Piskon daryolarining quyilish joyida barpo etilgan. Tabiiyki suv omborida to'plangan suv hajmining ma'lum miqdori ayni shu daryolarning suv omboriga yaqin qismi o'zanda to'planadi. Shuning uchun ham ushbu ko'rsatkichni daryolar uchun alohida hisoblab chiqqan ma'qul. Chotqol, Piskon hamda ularni jami sifatida 0,349.6 metr kubga teng bo'ladi. Ifodada keltirilgan belgilashlar ana ifodani quyi tarafida keltirib o'tilgan. Chorvoq suv omborining loyqa qizqilar bilan to'lish muddatini esa quyidagi ifoda yordamida aniqlash mumkin. Ko'rinib turibdi, 2443 yilda tashkil etishi hisoblab chiqildi. Umuman olganda o'rganilgan yillar davomida suv omborida loyqa qizqilar cho'kishidan hosil bo'lgan cho'kmalar hajmi ikki bosqichda aniqlandi. Birinchi bosqichda aniqlangan cho'kmalar hajmi tor og'irlik o'lchov birligida, ikkinchi bosqichda esa loyqa oqsillar cho'kindilar hosil bo'lishi bo'lgan hajmi 38,26 metr kubga teng bo'ldi. Suv omboriga cho'kkan loyqa oqsillar miqdori o'rganilayotgan davr mobaynida 302 million metr kubga teng bo'lib, u suv omborining loyihada ko'rsatilgan foydali hajmining 17-18% tashkil etadi. Chorvoq suv omboriga hali yeri o'rtacha 8,15 million metr kub loyqa oqsillar cho'kadi. Suv omborining loyqa oqsillardan to'lish muddatining tuzatilgan qiymati esa suv ombori foydali ish hajmi loyqa oqiziqlar bilan 2442 yilda demak bo'ladi degan xulosaga kelindi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Demak, ushbu mavzudan ko'rinib turibdiki, ushbu ishlarni barcha o'rganilayotgan suv omborlari misolida quyidagi ma'lumotlar asosida hisoblab chiqish imkoniyati mavjud bo'ladi. Sizga berilgan o'rganilayotgan suv omborlari misolida ham ushbu qiymatlarni aniqlash imkoniyati mavjud.